Assalomu alaykum hurmatli otbozlar, polvonlar va ko'pkari muxlislari. Sizlarni 2024-yilning 31-yanvar kuni Ko'knava Navqiron, Samarqand viloyati, Bulung'ur tumani, Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini Olomon qishlog'ida yashovchi rahmatli Tog'oyev Alloh Murod ota farzandlari, Obid akamizning, Qobul akalarimizning farzandi Olibjon, Firdavsjon, Islomjonlarning sunnat va xatna to'ylari munosabati bilan eldan duo olishni niyat qilib, katta ko'pkari belgilandi. Ko'pkarimiz solimlari, tuyalar, toylar, tonalar, qo'y, sarka va pulli solimlar. Ko'pkarimiz soat 12:00 da Olomon qishloq maydonida chopiladi. Ko'pkarning halol o'tishini to'y sohiblari va ko'pkari federatsiyasi ta'minlab beradi. Xizmatlaringizda Ustoz Abdulim Hoji Bobo, Abdulla Alibekov, YouTube xizmatida Jahongir TV. Ko'pkarida ko'rishguncha barchalaringizni kutib qolamiz.